Aka. Mashalloh. Ko'z tegmasin. Akalar, hammaga assalomu alaykum. Farg'ona avvaldamiz, akalarim. Xudo xolasi bitta zo'rini topdik. Tabrosi 17.65. Yoshi nasib bo'lsa 4 yasharga inshaalloh bu yil o'tdi. Balandligi 1.60 usti. Yedi eshitlar zo'r, tanijoni sog'. Yuvoshligi gap yo'q ekan, akalarim. Yuragi olov ekan, yuragi. Hammamizga yaxshilar nasib qilsin, xudo xolasa. Qaytmas ekan jonivor. Nomi xom bo'pti, akalar. Kelib chiqish Qirg'iziston No'xat. Tak. Saddam, jigar, bir keltirib narx ayting endi. Buni 5,5 deb aytamiz, o'tga yarasha, Islomjon aka. Yana savdo 5500 qilamiz. dollar, a? Savdo qilaveradi bemalol. Kimga Xudo yoqsa xolasa kelib, bu yoq bilet uloqqa moslab olishsa, jigar. Xudo xolasa. Akalar, bu Yosh свежий. toy narsa bu, har viloyat tushaveradi. Kim qanaqa tarbiya bersa, shuni olib ketaveradi, xudo Xudo xolasa. Uloqqa nima deydi, bir qaqshalib chopilmagan, bir ikki yo'l solingan ekan, o'rgatib qo'yilgan ekan. Inshaalloh.